Ya xayr xalqillah. Assalatu vassalamu alayka ya xayr xalqillah. Ya xayr xalqillah. Mana hojilarimizni alhamdulillah Allohning tavfiqi bilan, yordami bilan Alloh izn berdi. Ular mana kecha kelib o'sha kechasi rovza nasib qolib qoldi ularga alhamdulillah. Muborak bo'lsin rovzalaring. Hoji onani esdan chiqib ketyapti ekan. Yana salomingizni aytasiz ekan. Assalatu vassalamu alayka ya Rasululloh. Assalatu vassalamu alayka ya Habibulloh. Assalatu vassalamu alayka ya Shafiulloh. Assalatu vassalamu alayka ya xayr xalqillah. Shunday deyish kerak. Astaroq yuringlar o'z. Astaroq yuringlar hoji onalar. Assalatu vassalamu alayka ya Rasululloh. Biz noto'g'ri yurdik, baqa yuring. Baqa yuring. زنا از انمی طرف میبرد برامده نبراوی تمام از اون میدارد از اون میبرد برافت یادن kiramiz یادن chiqamiz یادن chiqib qolmanglar. Rovzaga kirishlik Alloh taolo bergan bir inom ekan. Sizlarga shu inomni Alloh taolo berdi. Hammaga ham bermaydi. Bir voqeani aytib beraman sizlarga. Meni guruhimda meni shogirdlarim bor, ikkita shogirdim. Ikkita shogirdim bor. Shu yerga shu ikkita shogirdimga 40 ta tasrih chiqqanda ayollarga. Soat kechqurun soat 4 da bo'lgan. Bironta ayol kira olmagan, hammasi uxlab qolgan. Nasib qilmagan. Nasib qilmagan. Birontasiga chiqib, birontasi kira olmagan, bir donasi ham kira olmagan 40 ta odamlar. Allohga hamdlar bo'lsin, bizlarni turg'izdi. Bizlarni shu yerga Alloh taolo yetaklab olib kelyapti. Bizga nasib qildi, alhamdulillah. Mana shu onalarimizga mana nasib qildi. Bu duo qilinglar. Duo qilinglar. Allohga hamd bo'lsin. Ha.